Hammaga salom. Hammaga salom. Sizlar bilan Green Minecraft. Bugungi videoda biza yangi jitellarni mana qishlog'imiz. Oy salom Green Minecraft. Ya qandaysiz, brat? Yaxshi, yaxshi, o'zingiz zo'rmi? Bo'ladi. Yo'q, Green Minecraft. Yomon xabarni eshitdingmi? Yo'q-da. Yaqinda qishlog'imizga zombi apokalips kelar ekan. Ya zombi apokalips kelar ekanmi? Ha. Agar kelsa buni ham video qilib chiqaramiz. Obunachilarga. Agar obunachilar like va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Rahmat. Keling. Ha, bo'pti. Bo'pti, poliziklar qarab turinglar. Hop, hop. Ha, menga qara. Ha. Sen meri deymi? Qishloqda meri senmi? Ha. Ha, ana seni akalaring bor edi-ku. Nosh. Nima ular bilan video olmayapsan? Ular ketgan. Ular bilan hademay yangi video chiqadi. Shu videoda normalniy aktiv va like bo'lib turishdi. Ha, bo'pti. Bo'pti. Ey, menga qara. Ha. Nima deysan? Pulim bormi? Yo'q. Pul berib tur. Yo'q. Berib tur. Bermayman. Ne o'lib ket? Pulim yo'q-da. Bugun to'xtanglar bola, birinchilik uyimni ko'rsatay, uyimni. Bu bola do'stlarim bilan uyim. Green Minecraft. Nima? Bizga ham joy berib tur o'yinda. To'xta, video ola olay. Bu mana moshin, jo'ramniki, do'stimniki. Boshqa joyda o'zimniki bu. Keyin mana do'stim bilan biz mana ikkalamiz joyimiz. O'yinga kirsam bo'ladimi? Yo'q, kirma. Baqa mana pechkachalar issiq o'tirish uchun. Baqa mana. Olib tashlaymiz. Baqa mana o'tiramiz. O'tiradigan joy. Endi baqa tushaylik. Voy, uyim uncha zo'r mana. Ha, uyim zo'r. Menga qara, menga ish yo'qmi? Ish yo'q, jim tiraysan, boshda og'ritib tashlading. Keyin mana obunachilar buni sassiq deb yozaveringlar, Green Minecraft sassiq deb. Yo'q, yozmaydi obunachilar, obunachilarim unday emas. Voy, qandaysan Green Minecraft? Yaxshi. Endi bola do'stimni, akasini o'yini ko'rsaman, hali u ana qilmagan. Nima aytadi? O'yinni obshirimon qilmagan. Ular hali endi mani qishlog'imga Voy, bu kirishadi. Santani o'yi-ku, chiqay o'yindan. Nima qilibdi Santani o'yi bo'lsa? U nem kanali o'tib qo'yinglar. Santa ana kanali. Mana buni o'yi. Endi chiqyapman, o'yidan. O, menga qara, menga topshirib ketgan o'yni. Yana kirsang, oyog'ingni urib sindiraman. Tushundingmi? Bola mana bag'riga shaxtan yopganman, chunki zombilar kiradi. Xullas bola, ana shu qishlog'im. O, Green Minecraft, Green Minecraft. Ha. Voy, yordammi? Nima? O, tezlash. Nima? Voy, zombilar yaqinda kelarkan. Zombilar. Bir hafta vaqtimiz qoldi. Devor urash kerak qishloq atrofida. Endi nima qilasan devor urab? Keyin boshqa vaqt devor uramiz. Hali meni do'stlarim kelgani yo'q. Meni do'stlarim hali kelishgani yo'q. O, menga qara, 2 oy vaqtimiz qoldi. Tezlash kerak. Meni do'stlarim bilmaysan qanday chaqqonligini. Ha, ishondim. Mana uyda ham akang sotib olgan. Mana shu uyda. Sotib olganmi? Ha. Do'stimning akasi. Ha, Santa sotib oldi shu uyda yaqinda. Yo'q. Bilmadingmi, milliarder bo'lib ketibdi. Milliarder bo'lib ketibdimi? Ha. Hozir u shaharda ekan. Ofis qurgan ekan. Qandaysan? Ay, ay, yor, yaroq. Mana to'lqin daryo toshqin o'tolmayman yor, yor. O'tib ketdim yor, Xudo yor. xohlasa o'tasan. O'taman, senga nima? Man omadli qishloqman. Bola, Bolalar Blue PUBG, Blue Minecraftga ham hademay keladi mani do'stim. Mani do'stimni akasi esa biza anavi Santa. Keyin mana bolalar, bu mani mashinam. Hademay bolalar, biza anavi ham qilamiz. O, manga qara o. Ha. Sen nima Santani mashinani qayerqa tiqding? Santa hali o'zi ham mashina manga olmay turinglar, man o'zim qilaman dedi. E? Santa bir o'zi bo'lishni yaxshi ko'radi. U Lamborghini bilaman deydi. Sen qanaqa mashina olding? Manmi? Ferrari. Yo'q. Do'stim, meni do'stim Audi oldi. O, manga qara. Qandaysan? Zo'rmisan? Birga bir olishasanmi? Ke. Yo, bo'ldi, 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 bo'ldi. Kechir. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Kechir. Yo, ururasan. Man hazillashib Bu odam o'ynadim bolani senga. Suv Tushib olamiz, ket, to'g'rimi? tushib ket. Iloyim, tushib ket. Tushib ket. Tushib ketdi. Voy, o'ladi, hozir o'ladi. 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 Men o'lmayman. O'ladi. Baribir o'ladi. Mm-mm. O'ladi. O'ladi. Seni qarg'ishing o'tdi-da menda. Mana bu tarafiga qo'y. Bu tarafiga qo'y. Yana bitta qo'y. Ana chiqib ketasiz. Yetmaz. So'kinma. Yemek so'kkanim yo'q. Suratni esi yo'q degani bor. Ye. Ma'nosini ham bilmaysan-da to'g'ri. Man sendan aqlliman, tushunasizmi? O, man Toshkentlikman, jinni. Birga bir o'lchasanmi? Yo'q, bo'ldi, man ketdim, bo'pti. Polni sekinlanib qarashim kerak. Qara, qara, da. Sen ish yo'qmas, oyligimni ber. Bermayman. Sen qanaqa men bo'lding? Santa kelsin, seni o'ldiradi. Santa hech nima qilmaydi menga. Santa, Santaga qarshi Blue bo'lg'ini tushunding. Ko'ramiz seni. Blue ham, Blue Santani yoradi. Chunki Blue Jinni, Blue'ni Santa- akasi o'ladi-ku, Santa. Santa ukasi sen hech nima meni deyolmaydi. qilma. Santa hech nima deyolmaydi. O, menga gap qaytarmadi, opa. Qalayman polizikalarni. Ya, bo'ldi, Toshkent. Baq, Santaniki hamma joyi Santa sotib olgan. Bo'yda u xasis. Bu xasislama. Orqasidan yomonlayman, men tushundim. Nag'maniki. Telefon kelyaptimi? Alo, Alo, nima gap? zo'rmisan? Ha, Green, qandaysan? Yaxshi. Menga qara, man shaharga ishim ko'payib ketdi. Почти bir oylarda kelaman. Nima, Ha, shaharda nima yangi? Tezroq ana Green Blue'ga ham aytib qo'y. Chunki u hademay anavi kelayotgan. Nima aytadi? Nima, nima? Zombilar bostirib kelayotgan bizlarni. Ananga qishloqda polni общий yopishimiz kerak mana ular bilan. 7 milliardta almaz yetadimi? Yuboraveraman. Yuboraverasanmi? Ha, ha. Ha, bo'ldi, rahmat. Menga qara. Man sotib olgan uyim, yangi uyim bor-u. O'shani ikkinchi etaj qilib yopib qo'ya olasanmi? Tepasidan ikkinchi etaj ocha olasanmi? Tepasidanmi? Yo'q. Ha, ha. Bilmayman. Ha, o'zingga qarada. Qishloqda yana nima yangiliklar bor? Qishloqda yangiliklar ko'p, jitellar yaxshi, polizikallar yaxshi, yaxshi. Qarab turibman, shaxtalarni yopaman. Na. Qishloqda asosiy anosi sansan. Bolalar qishloqda haq. Qara, senga mirlikda adashib topshirmagan bo'la, yaxshilab qara qishloqlarga. Ana qilaman. Keyin pulini ham ber, o'zim beraman borib. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Beraman. Keyin Bolalar Santa bizga ish buyuryapti, ko'rasizlarmi? Santa haqiqiy boshlig'ida qishloqda. Menga qara, men senga ishondim. Eng yaxshi ko'radigan ukamga ishonmay uni olib ketuvdim. Senga ishondim, qara lekin. Xo'p. Ha, keyin mana unga bo'lgandan keyin senga 3 ta Bugatti, 5 ta Lamborghini olganman, beraman. Yo'q, san Bluegachi. Men qara, Blue vertolyot oldi-ku. Vertolyot oldimi Blue? Ha, men Qara, oldim. qara, men boyagi qishloqlar, anavlar himoya qilaman. Buni qaranglar. O, qishloq olmasa senga yo'qotdi o'zi. Qishloqlarni yarmidan ko'pi shaharga keyin otib tashlashdi harbiylar. Yo'q, men hozir anav qilaman. Ha, kech bo'ldimi deymanda, zombilar bosibdi. Na, himoya qilishim kerak. Video eshitdan ko'rsatchi. Mana, ko'rapsanmi? Voy. Zombilar. Ana, Qara, voy, mana, skeletlardan yomonda. ehtiyot bo'l, skeletlar. Yomon. Mana, Yomonda bular. Joning kam qoldi. Bor uyingga uxla. Yo'q, skeletlar o'ldirishim kerak, qishloqda yaxshi qarashim kerak. Ja, unchalik emas. Endi qishloqlar o'lsa ham teleportatsiya qila oladi-ku. Keladi. Yo'q, uxlayveraman hozir. Tak. Zombilardan hozir yana himoya Man qilishim kerak. zerikdim, ozgina gaplashaylik. Ha, Sen o'ldirur. qishloqda Mikrofoning bormi? iPod yuboraymi yo yangisidan? Yubor, yubor, naushnikmi, AirPodsmi, yubor ko'proq. Ikkita o'zing olib kelib, boy ketibsan sen o'zi. Ana ko'rdingmi Blueni? iPhone 16 olib berdim ya. Bluega iPhone 16 olib berdingmi? Da, 17 chiqsa senga yangi pachka olib beraman. Ha. Shunday boyib ketdingmi? Nima ish qilyapsan? Qanday biznes? Man IT bilan, trading bilan shug'ullanaman. Treyderlik qilyapsanmi sen hali? Da, ana yaqinda seni ham shaharga olib ketaman. Ha. O nima yeyapsan? Sabzi. Osh bo'lsin. Rahmat. Ha, uyingga kirib uxlaver, ertaga telefon qilaman ertalab. Xo'p, Bitta joyga o'tib kelishing kerak. bo'ldi. Va moshin berishdimi tekinga? Ikkita Lamborghinimi, Ferrarimi? Yo'q, bitta Ferrari, bitta Audi. Qilib mana Audi, mana Blueniki, mana bu, mana bu maniki. Ha, bemalol ana qilur. Agar urilib ketsa ham aytsang tekinga to'g'irlab berishadi. Men o'zim ishchilarim ular ular. Aha, bo'ldi. U mana ular qara uxlashini sasib. Treyni edi. Trey. Nimalaringdan chiqinglar. Ha, keyin qishloqlarga yangi almazli uylar olib kelaman. Bo'ldi, Almazli uylar almaz qurib berasan-da o'zing. Ha, qurib beramiz. Blue bilan qurib beramiz. Blue dizayn yaxshi. Da, to'g'ri. Mayli bo'l. Ana bular ko'rdinglar Santa. Hozir Santa haqiqiy anoda, qishloqda haqiqiy boshlig'i. Bular vallahi mana shunday gaplar. Bitta tashqariga chiqaylikchi. Jiring, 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 jiring. Kim? Alo. Alo, menga qarab bitta gap aytish esimdan chiqib ketibdi. Voy, Jitel o'ldirdingmi? Yo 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 yo. O'zi o'lib qoldi-da. O'zi o'lib qoldi. Iye. Ya ya yo yo o'zi o'lib qoldi, o'zi o'lib qoldi. Ha, mayli. Teleportatsiya qilib olishadi. Uxla, senga uxla dedim. Ertaga ertalab bomdodga uyg'otaman men seni telefon qilib. Bomdoddan 4 ga uyg'otishim mumkin. Voy, anavi keldi. Yopadi, portlab ketsa uyingni tuzatish uchun ham palon pul to'laganman o'zi. Uxla olayman. Yostiq tarafiga bosgin. Qayerga ketyapsan? Kiray uyingga. Nima qilaman? Hozir ikkinchi telefonimdan telefon kelib qoldi, hozir gaplasha olay. Allo, ha. 5 fura kompyuter olib keling, sotishga qo'yamiz. Aha. Shuni Santa gaplashyapti, bola Santa shunday biznesmenda. Keyin alo, nechinchi qishloq edi qishloqlaring? Uxlab qoldi. Alo. Alo. Uxlamadim, boka, uyqum kelmadi. Uxlamadingmi? Yo'q, furaga kompyuter aytuvdim-ku bu kecha. O'shalar kechqurun kelib Avstraliyadan kelyotgandimi? Bittasi Avstraliyadan, noutbuklar Dubaydan. Shunday kuchayib ketding sen ham treyderlik qilib. Bizlarga ham o'rgatmaysan bir treyderlik, obunachilarga ham o'rgatib qo'yaylik ITchilar bilan. Ha, endi yaqinda o'zim repetitor ochaman. Ha, kurs ochyapsanmi? Ha, kurs ochaman. Obunachilar like va obuna bosib qo'yinglar. Bu mani anonim bo'ladi, radnoyim bo'ladi. Bosib aktiv bo'lsanglar, mani yaqinda YouTube kanal ochib, Bu ham mana valla YouTube kanal ochyapti. Mana endi bizlar birga butun kontent qilamiz, sizlarni zeriktirmaymiz bolalar. Ili, menga qara, senga yangi uy oldim. Xo'sh. Mana qara, orqaga buril. Ha. To'g'riga yurur, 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 yurur. Ana mani uyim kim ta'mirlamadi? Ana uyni u Mana nima? Jitellarga borki 700 olmaz yuruvdim, u ta'mirladi. Yo'q, jitellar aytguncha sotib yuboribdi. To'xta, shaxtalar yopi. Ana shaxtalarni. I to'xta, birinchi uyini ko'r, tepaga qara. Yo'q. Tepaga qara. O'sha san tarafga turgani. Qani? Bu tarafga yana. Sal buril, tepaga qara. Tepa. Mana. Shuni. Mana u tarafroq. Ayla tepadagi. Unisi ana shu. Bo'ldi, rahmat. Keyin jitellar aytguncha Santaga aytma, biza ular pulini uxlatdik. Biza uy qurmadik, uy qurdik deb aytib qo'ydik. Kelsa bironta bahona to'qirmiz, biza uni kayf safoga ishlatyordik deb aytdik. Kayf safoga ishlatyorgan ular. Mayli, roziman. Undan puldan hali menga ko'p bala. 7 pushtim 7 ortadi. Xohlasang senga ham tashlab beraman. Yo'q. Hozir bir minut yana ofisdan telefon qilishyapti. Mayli. Allo. Santa tinch qo'yishmaydi telefon. Bugun borolmayman, tinch qo'yinglar. Ana unga ayt. Dizerga ayt, u bratishka nima qilyapti? Fake-ku. Shu ishchim olgan-ku. Haqiqiy dizer mandan kuchli-ku. Lekin mandan kambag'alroq. Ha, shunday. Ana o'sha o'ng qo'lim bo'lar, o'shanga ayt, o'sha boshqarib tursin. Agar bir tiyin pulimga indasa, bir shaharda sotib olib uni haydayveraman. Haydayveraman. Dizerda puli ko'p-da bolalar. Lekin ana shuni treyderlik qilib вообще boyib ketgan. Ana Santa. Santa вообще Santa shuni. Allo, Green, qandaysan? Ha, gaplashib oldingmi kim? Ana Dizerda fake YouTuberchasi bor edi. O'shani ishga oluvdi. O'ng qo'l qilib, shunday o'sha kuni bo'lki 5 milliard pul o'g'irlagan. Yo'q, haydayvermadingmi? Indama, o'zi sharoiti og'ir uni. Ya haydayotga ko'ryapsizlar bolalar, shuning uchun ham like bosib qo'yinglar. Biz qanday o'g'irlik qilsa ham hech nima demaymiz, ishlardan haydayolmaymiz biza. Bolalar, biz shunday saxiy, biz ayniqsa Santa. Santa juda ham saxiy inson. Hammamiz saxiy. Bizlarda oilamiz Fesa Family, Fesa Family, shuni bilib qo'yinglar. Fesa Family, Fesa oilasi. Allo, Green. Ha, bitta gapirasizmi? Nima? Sen mana xasis debsan-ku. Video olayotgan payting jitellar menga kazolar. Ha, xasis deb qo'ydi. Endi boy dedim-da sani, boy bo'lib ketgansan. To'g'ri, tushunsa bo'lasan. Endi bizga qarashasan-da pulga. Pullar muammo yo'qmi? O'ylama, bemalol, xohlaganingcha pul beraman. Menga qara, sen magazin ochib beraymi? iPhone, kompyuter sotasan. Bo'ldi. Yaqinda 5 fura yo'raveraman nimasi senga. Keyin menga fura ham yuborar, men shunaqa fura haydashga ana qiziqaman. Keyin pul ham yuborar. O'zim fura sotib olib, ana o'ylama, yangi pochka fura yo'raveraman samolyotda. Bo'ldi, keyin men fura o'ylab hammamiz. Keyin o'sha samolyotda ham olib qol, uchuvchisi o'zi ana qilib oladi. O'zi piyoda ketaveradi shahargacha. Pulini kim to'laydi? Meni pulim yo'q. Tekin, meni ishchilarim. Yaqinda ana uni sotib olaman, Dubay shahrini. Dubayda ham sotib olibsan. Ha, o'zi Germaniyani sotib oldim-ku. Germaniyani ham sotib oldingmi? Shunchalik kuchayib ketdingmi? Я будет prezident. Yo'q. Prezidentdan ham kuchliman. Hozir Minecraft bo'yicha borku, почти номер один milliarder desang ham bo'ladi. Ha, keyin mayli, omadingni bersin. Keyin hozir ukamga beraymi, gaplashasan, do'sting sog'ingandirsan. Ha, sog'indim uni. Alo, qandaysan o'rtoq? Alo, qandaysan? Obunachilar bilan salomlashib qo'y, obunachilar. Qandaysizlar vallahi, yaxshimisizlar? Obuna va like bosib qo'yish islaringdan chiqmasin bolalar. Ha, bu blog bo'ladi. Mani yaqin o'rtog'im bular. Na, blog ham hadi men hammamiz bilan kontent qilamiz. Blue Santa. Blue bor, darsingni qilib bo'ldimi? Gaplashdik. Ha, mayli, men aka. Ha, o'rtoq telefon qilib qo'yaman. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Mana Bo'pti, akam bilan xayr. gaplashib, Allo. Akam bilan boy bo'lib ketgan-ku, Ha, men- kibr Nima bo'lib. deding? Ha, to'g'ri. Ha, Eshitdim. Ha, mayli bo'pti. Ya, o'yla, eshitmadim, demadim, eshitmadim. Ya bo'ldi mayli. Yo, eshitmadim, Ya demadim. to'g'ri endi sal xasissan, unchalik bo'lmayli. O'sha kuni borku, zo'r voqea bo'lib qoldi-da. Nima? Yo'ldan borku, 5 fura almos topildi. O'shandan keyin bo'lib ketdim, tradingga просто. Na, yo'g'i. Sani eng hamma narsa omading bog'liq ekanda. Omadga bog'liq. Mani bu ishga tayyorlasanglar milliarder bo'lib ketaman. Ey, sen tomorqangga qara. Man necha kundan beri aytaman, nima buni tomorqasi olinmay, tomorqangni ol, yana polizga qo'y, sabzilarni. Ha, ha. Ha, mayli bo'pti. Bo'pti. Santa. Kim bilan gaplashayotganding? Green Minecraft. Men Santa bilan gaplashayotgandim. Ya, o yaqin oqibatli jigarim bilan. Qo'ymadingmi? Pul ishlataverganimda. Aytdim. San chunki mana kazolik qilding. Nima dedi? Umi? Ha, mayli endi deb aytdi. O'zi yaxshi. Просто mana ko'rimligini tutib qoladi-da, jiydilarga ko'rim degan narsa bor-u. Manga qara, shuni o'zi bochi pulga. Bo'mish? Ha, haydaveraymi? Yo'q, haydayverma. U ham oddiy bitta odam. Ye, nima qilasan haydab uni? Juda oq ko'ngildasan. Lekin bizlarga pulimizni bermaysan. Pulimizni ber. Beraman itta shu pulingni. Sal pul ishlolay, Santa bizga hali fura jo'natar ekan, 7 milliard almaz jo'natar ekan. Vaho! Yo'q! Man ishonmayman Santaga. Santa jo'natar ekan, ko'rsatdi ham. Yo'q, man ishonmayman ish. Ha, mayli. Ha. Apsu! Rost ekan, qo'yi. Ha. Santa, yashasin Santa. Bo'pti. Bo'pti. Suvlar to'lqin Mana bitta qarachi bo'ldi. Oy, jallod. Mani uryaptimi? Kim bu? Alo. Manga qarab. Man Santaman. Ha, Santa bu ham tinch bo'lmaganda bolalar. Nima deyapsan, senga biznes topdim. Biz bola yaxshi Santa o'zi. Nima topding? Qanday biznes topding? Xullas, yaqinda qishloqqa kelaman o'zi 1-2 oyda. Kelganimdan keyin bari zombilardan qutulib olamiz-u. Qutulib olgandan keyin san o'zingga shaxsiy mosh avtosalon ochib beraman. Voy, rostdan. Jurang fura sotadi. San Lamborghini, BMW, Bugatti. Rostdan. Ha, rostdan. Bo'lmaslar, ko'rmaslarmi? Santa ichini Minecraftdagi nomer 1 men voice ham bo'ladi. Do'stlar, videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Alo, eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Xo'sh, videoni tugataver, ishlar qilishing kerak san hali. Xayr bolalar, yaxshisi. O'tiringlar, dam olinglar. Hozir keyingi videogacha ko'rishguncha va like va obuna bosib qo'yinglar. Hali bu birinchi video. Hali juda ham qiziq-qiziq videolar qilib sizlar uchun harakatlar qilamiz.